Devam edəmiz. Paytaxtımızda sportning murakkab yo'nalishlardan biri duatlon turi bo'yicha professional va havaskor atletlar o'rtasida O'zbekiston kubogi o'tkazildi. Musobaqada respublikamizning 9 ta viloyati hamda Toshkent shahridan yig'ilgan 104 nafar professional sportchilar va 97 nafar havaskorlar ishtirok etdi. Ma'lumki, duatlon sport turi 3 bosqichli mashq, ya'ni 5 kilometrga yugurish, 20 kilometr velosipedda uchish, shuningdek 2,5 kilometrga yugurishni o'z ichiga oladi. O'z navbatida masofa uzunligi bo'yicha ham 3ga bo'linadi. Bular qisqa, o'rta, uzoq kilometrli yo'nalishlardir. Bu sportni boshlaganimga 2 oy bo'ldi. Shu qisqa holatda bo'lsa ham, lekin o'zim ustimda ishladim. Vatanparvar tashkilotidan shu musobaqaga ishtirok etish uchun kelganman. Hozirda sovrinli o'rinlarda qatorga kirdim. Keyingi rejalarim albatta Xudo xolasa yaxshi treningovkani amalga oshirib, musobaqalarda oliy yutuqlarga erishish maqsadim. Musobaqada professional sportchilar 5, havaskorlar esa 8 vazn toifasida ishtirok etdi. Mazkur turnirga yetib kelish uchun qatnashchilar dastlab tuman, viloyat bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tishgan. 2 yil davomida shug'ullanib borib, O'zbekiston sportni komandasiga qo'shildik. Bu sportlarda kuniga 2 mahal, 3 mahaldan shug'ullanib, qiynalib yurib kelamiz. Mashg'ulot qanchalik qiyin bo'lsa, musobaqa shunchalik oson bo'ladi. 3 bosqichli sport turida ishtirokchidan talab qilinadigan eng asosiy xususiyat chidamlilik va sabr-qanoatdir. Turnir sportchilar orasida xalqaro musobaqalar uchun seleksiya vazifasini o'ta berishi bilan ahamiyatlidir.